Look at Vipo, he can fly. Vipo is your friend. Vipo takes you through the sky, all around the world. Henry comes along with him, Daddy also runs, solving problems, learning and having so much fun. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Paris, Bulqlar podshohi. Kichik do'stlar, yaxshimisizlar? Vibo va uning do'stlari Fransiyaning Paris shahriga yetib bordi. Ajab charchadim. Men tunogin oqshom qiynab uxlayolmagan. Biroq Henry, sen bizni Parijga olib borib sayohat qildirmoqchi bo'lgan uyqungni aytishing kerak. O, bo'ladi, ma'qul. Men sinab baqay, a? Fransiyaga kelganinglarni qarshi olamiz. Dunyodagi oshiq mashhurlarga nisbatan eng go'zal joy. Nurg'un go'zal qurilishlar bor. Masalan, Zafar darvozasi, Sening aslining yo'qib qolishi mumkin. Eiffel temir munari, Bu Maryam ona cherkovi qatorliqlar. Haqiqatan qoltisgan. Biz na'dan boshlaymiz? Eiffel temir munari nadikin bir qarab baqayli, ha? Henry, Menimcha biz ozli qoldik. Henry! Nadikini. Jacqueline, qadrligim, sen mening kalamin yuzlik volkam va shokoladni. O nima? chatoq bo'ldi. Qaranglar. U sakramoqchi. U sakridi. Tez bo'linglar, biz uni qutqizib olaylik. Jacqueline, suyumligim. Men nima degan Batur? Mo'shlarning hammasi sen uchun. Mening güzlüm. Biz uni qutqizamdik. Meningcha u o'z-o'zini qutqiza oladi. Buni bir nimada bo'g'ilib olmaydi. Qaranglar. Jacqueline, men nima degan? Elinib qoldi. O'lgur bunu. Jacqueline! Manqara! O'lgur bunar. Bunda postbek adolatsizlik bo'ladi. O şu adam da. Acaba paltısı işitken bu. Bu odamdek xalat ekan. U nima qilmoqchidir? Men bilmaydi ekanman. Sayohatimizni davomlashtiraylik. Menimcha biz dunyoga dongliq Bu Maryam cherkoviga ozli qoldik. O'ziga xos qurilish alohidaligiga ega cho'ng qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq nerede? Sen Fransiyaning davlat bayrog'ining rangi bilan o'xshashlangdi bo'lib qolding. Oq, ko'k, yana qizil. Yaxshi bo'lmabdi. Jacqueline mening kalamin yuzlik volkamni cho'qim yaxshi ko'rdi. O mening uzun bolkamni yeyishni yaxshi ko'rdi. Qara, endi shu g'alati odamlarga. Kalamin yuz volka she'ri muhabbatga vakillik qiladi. Uzun bolka barliqqa vakillik qiladi. Sen Eiffel temir munaridan sakrsan, u azroq pisand qilib qo'ymadi-ku. Sana aytib qo'yay.
Men Fransiya velosiped musobaqasida yenib chiqqan vaqtimda bu cho'qim meni yaxshi ko'rib qoladi. Fransiya velosipedlik aylanish musobaqasi sening uxlab tushishi. Dedim-ku, tek haleti kishilar ekan. Yuringlar, davomli qatnayli. Bo'ladi, sayohatimizni davomlashtiraylik. Buramni yo'qotmadim. Bo'ldi. Davomli sayohat qilaylik. Bu safar darvozasi. Napoleondan keyin Fransiya podshohi yangi. Buncha ko'p velosiped nima ish qilyapti? Bu dunyoga dangliq Fransiyaning velosiped aylanish musobaqasi. Hozir oxirgi bosqichga berib qoldi bo'g'a. Oy Tanrım, bu neymiş endi? Sizlar anladinglarmi? Ostidan chiqyapti bu. Hech kim meni yengib boqmaga. Bu musobaqada cho'qim mening yangunim yangi. Hey! Bu Eiffel Tower munoradagi hali odamning ovozi emasmi? Bu odam yo'lga may chechib, boshqa mahirlarni mang'ilib qo'ymay, ularni qaslab, qalbini o'zi qo'lga keltirib, birinchi bo'lmoqchi. Bu odil emas. U bunday qilib boshqalarning miyoshiga to'silg'i bo'lsa qanday bo'ladi? Biz bu odamning orqasidan ergashaylik. Bo'ladi. Qaranglar, u yanchiqdan bir narsa oldi. Endi ularning mening qandoq yangimni bir ko'rib boqay. Men cho'qim yengiman. Men yanguchi. Men g'alaba qildigan bo'ldim. Jacqueline, oxiri mening bo'ldigan bo'ldi. Qaranglar, uning yenida faqat birla mahir qoldi. Biroq u bek osti minidi ekan. Hey? Au, biz Eiffel Tower munarda qutqizib olgan bir emasmi? Henry'ning degani to'g'ri. Biz Pierre'ning utilishiga yordam qilishimiz kerak. Yuraylik. Vaqtdan uchar et. Yana bir rengarenk mushuk. Jacqueline, manqara, Jacqueline. Bu zodi nemish? Men yengishim kerak. Mening mayqutam. Chatoq bo'ldi. Bunda bo'lsa adil bo'lmaydi. Men chempion bo'lishim kerakdi. Rahmat sana uchar et. Rahmat. Chempionning badanini suv chachaylik. Endi yaxshi bo'ldi. Tez, bayroqni aka. Nochi qilma. Men degan o'yinchi mushuk Fransiyaning bayrog'i emas. Fransiya yaşasın! Beybo yaşasın! Rahmet sana uçar et. Hem de Jacqueline çok aman ya. Bunu da. Bu ağır yerken. Jacqueline! Ahu, bir. Sen kaçan mı düşünersin?
Aslı ben çempiyon buluşum gerek edi. Jacqueline, ben siz üçün bu musabaqada yendim. Biz birlikte kalımınızı bol kısiyaylı. Bırak Pierre. Oldu, demeyle koyuyor. Ben sizden kalımınızı bol kısiyişini yaxşı kömeydiğinizde burulup ilettim. Ben de uzun bol kuba. Bo'ldi. Har ish kelinglar, endi talashmanglar. Sizlarning qanchalik botirliqinglarga va kalimingizni bo'lgisi va yoki uzun bo'lgiga men pisand qilmayman. Yana Bonard, sen davomli qoidaga xiloflik qilasan. Men qoidaga xiloflik qiladigan erni azalda yaxshi ko'rmayman. Bak, yaxşı oldu. O bana yastık buladigan oldu. Yo'q. Pierre, siz yaxshi odam, buni bilaman. Men sizning botir yoki botir emasligingizga pisand qilmayman. Men sizni yaxshi ko'raman, Pierre. Biroq menga o'zingizning ko'ngildagini aytmaydigan bo'lsangiz, men sizga hargiz yotliq bo'lmayman. Mening amalim bor. Jacqueline, Pierre, kechirim Jacqueline. Ben sizge ko'nglimni bildiray deb o'ylagan. Biroq fursat bo'lmadi. Amaliyotda men sizni to'g'ri yaxshi ko'raman. Jacqueline, men sizni so'yaman. Pierre. Kichik do'stlar, ba'zi vaqtlarda botir bo'lish eng muhim emas. Keyin qitim ko'rishaylik.